Boshqa guruhdan maqsadli a'zolarni o'z guruhimizga qo'shishni bugungi darsida ko'rsatib beramiz. Buning uchun bizga o'zimizni guruhimiz va qaysi guruhlardan a'zolarni olmoqchi bo'lsangiz, maqsadli guruhlar kerak bo'ladi. Hozir biz mana bu guruhga qo'shib ko'rsatamiz, ya'ni boshqa guruhlardan a'zolarni, o'zbek a'zolarini ko'chirib ko'rsatib beramiz. Ko'rib turganlarimizdek, bu guruhda 124 ta a'zosi bor. A'zolarni ham ko'rishimiz mumkin, bari o'zbek. Shu guruhga tushadi a'zolar. Va qaysi guruhdan biz a'zolar olmoqchimiz? Bu guruhdan olamiz va bu guruhdan olamiz. Maqsadli auditoriya bu, ya'ni erkaklar kiyim magaziniga onlayn shu erkaklar kiyim magazinini a'zolarga ko'chirib ko'rsatib beramiz. Sizlar ham ko'rishinglar mumkin va o'rganishlaringiz ham mumkin. Sizlar ko'rib videoni o'tkazmasdan ko'ramiz, hamma ma'lumotlar berib boriladi. Bemalol ko'rib sizlar ham ko'chirsalaringiz bo'ladi keyin. Buning uchun bizga o'zimiz guruhimiz silkasi kerak bo'ladi. Mana shunaqa ochiq silka bo'lishi kerak. Va biz a'zolarni ko'chirmoqchi bo'lgan guruhlarda ham a'zolar ko'rinishi va ochiq silka bo'lishi kerak. Telegram qoidalari bo'yicha ishlaydi. Hozir qaysi guruhdan a'zolarni ko'chirmoqchi bo'lsangiz, mana shu guruh silkasini nusxalab olamiz. Hozirda birinchi guruh mana shu guruh silkasini nusxalab olamiz va maxsus dastur chiqarilgan, mana shu dasturga qo'yib silkasini ko'chirsangiz bo'ladi. Hozir dastur interfeysi bilan ham tanishtiraman sizlarni. Dasturimiz ko'rinishi mana shu holatda bo'ladi. Bu yerga nusxalab olgan guruhimiz silkasini qo'yamiz va enter tugmasini bosamiz. O'zini so'rovlariga javob beramiz va enter bosamiz va bu yerga qaysi guruhga qo'shmoqchi bo'lsangiz, qo'shadigan guruhimiz silkasini nusxalab qo'yamiz. Aytib o'tganimdek, mana shu guruhga qo'shamiz. Shuning uchun mana shu guruh silkasini nusxalab olib, dasturga o'tib qo'yamiz. Ishlash strukturasi juda ham oson. Hozirda bu guruhdan mana bu guruhga a'zolari qo'shadi. Dastur alohida shu odam qo'shish uchun chiqarilgan. Bu dasturni Telegramdan manzalarimiz qo'yib qo'yamiz. Olsalaringiz bo'ladi bemalol bizga murojaat qilib. Va yana enter tugmasini bosamiz. Bu yerga kerakli so'rovni yozib yana enter tugmasini bosamiz va a'zolar qo'shish boshlanadi. Hozirda dasturimiz ishlashini ko'rishlaringiz mumkin. Guruhga ham o'tib ko'ramiz. Rostdan ko'rsatgan guruhlarimizdan maqsadli auditoriya o'tyaptimi? Buning uchun guruhimizda 200 dan a'zo o'tibdi. 200 dan va yana qo'shilyapti. Qo'shilib turgan a'zolar ustiga bosib ko'ramiz. Ko'rib turganlaringizdek, mana bu guruhdan bu guruhga a'zolar qo'shilyapti, maqsadli a'zolar qo'shilyapti. Maqsadli a'zolar qo'shsangiz, effekt juda ham yaxshi bo'ladi. Bunga ham kirib ko'ramiz, ko'rishingiz mumkin a'zolari va boshqasiga ham kirib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin aytgan guruhlarimizdan o'tyapti. Endigi navbatda bu guruhdan ham a'zolarni ko'chiramiz shu maqsadli guruhimizga. Buning uchun bu guruh silkasini ham olamiz va dasturga o'rnatib, dastur silkasini sozlab chiqamiz. Bu bo'limni ham sozlab oldik va 0 ni bosib enter bosamiz. Bu bo'limdan ham a'zolar qo'shishni boshlaydi. Hozirda biror profilga kirib ko'rishingiz mumkin. Ko'rib turganimizdek, bu guruhda ham a'zolar bor. Hozir biz bu guruhdan ham a'zolarni ko'chirib o'tyapmiz. Ushbu dasturni o'rganib, sizlar ham juda qisqa fursat ichida o'rtacha kuniga 1000 ta a'zo qo'shib, bir oyda 20 ming 30 ming ta auditoriya ko'paytirib olsalaringiz bo'ladi guruhlaringizga. Juda ham sotuvni yoki boshqa ishlaringizga effekti juda ham kuchli. Biz 2-3 yildan beri mana shu sohada o'rgatib, o'quvchilarga o'rgatib ishlab kelamiz. Natija olishgan o'quvchilarimiz juda ham ko'p. Sizlar ham o'rganib, qisqa vaqt ichida yaxshi natijalarga erishsalaringiz bo'ladi. Juda ham arzonga tushadi. Instagramda target yoqqandan ko'ra Telegramda guruh ochib a'zolarni ko'paytirib ish boshlasalaringiz, boshlanishiga kam mablag' bilan ham yaxshi natijalarga erishsalaringiz bo'ladi. Bizning Telegram marketing kanalimiz bor. Batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsalaringiz shu kanalga kirib, xizmatlarimiz to'g'risida, obunachilar, o'rganishga obunachilar to'g'risida ma'lumotlar olsalaringiz bo'ladi. Fikrlarni joylab boramiz va o'zimizning xizmatlarimizni ham qo'yib boramiz. Hozirda bizda ikkita xizmat turi mavjud. Birinchisi dasturimiz o'rgatish xizmati, ikkinchisi o'zimiz qo'shib berish xizmati. Aytgan guruhlaringizdan zakaz bersalaringiz, qo'shib ham beraveramiz. Darslarimiz juda ham sifatli bo'ladi. Biz bunga garantiya beramiz. Yoshingiz necha yoshdan bo'lishidan qat'i nazar, siz o'rganasiz. Biz video chat orqali yopiq guruhda hammaga alohida e'tibor bilan
dars o'tib o'rgatamiz. Quruq video tashlab qo'yilmaydi. Mana shu videodan ko'rib o'rganib olasiz degan narsalar bo'lmaydi. Tajribalarimizdan kelib chiqib, eng to'g'ri yo'l maslahatlari beramiz, yo'llar ko'rsatamiz, guruhlaringiz ban sifam bo'lib qolmasligiga ham garantiya beramiz. Ko'rganingizdek, a'zolar qo'shilish davom etyapti. Bu guruhga hozir biz 1000 ta a'zo qo'shib ko'rsatamiz. Video davomiyligi uzayib ketmasligi uchun videoni to'xtatib olaman. Hozirda guruh a'zolarini ko'rishimiz mumkin. 500 tadan o'tdi va yana qo'shilish davom etyapti. Videoni to'xtatib olyapman davomiyligi uzayib ketmasligi uchun. A'zolarni ham ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, mana shu guruhdan bu guruhga a'zolari ko'chiryapti. Boshqa profilga ham o'tib ko'ramiz. Ko'rishimiz mumkin. Bu guruhdan bu guruhga a'zolari ko'chiryapti. Sizlar ham ushbu dasturga bemalol mana shunday Telegram guruhlaringa a'zolari, maqsadli a'zolari boshqa guruhlardan ko'chirsalaringiz bo'ladi. Dastur ishlashiga o'tamiz. Dastur ishlashi mana shu holatda bo'ladi. Telegram qoidalari bo'yicha ishlaydi. Dasturga akkaunt ulab, avtomatik tarzda qo'shsalaringiz bo'ladi. Hozirgi kunda har bir akkauntdan Telegram qoidalari bo'yicha kuniga 10 tadan a'zo tushyapti. Bu kelajakda o'zgarishi mumkin, yo ko'payishi mumkin, yo kamayishi mumkin. Dastur sozlab qo'yganlaringizdan keyin telefonlaringizga mana shuna holatda avtomatik o'zi qo'shib turaveradi. Telefoningizda interneti bo'lsa bo'ldi, yoniq tursa. Va yana batafsil ma'lumot kerak bo'lsa sizlarga bemalol Telegram marketing kanalimizdan ham ma'lumotni olsalaringiz bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, video tagiga o'zimiz ssilkalarimizni qo'yamiz. Bemalol Telegram kanalimizga yoki Telegram manzillarimizga o'tib bizga murojaat qilsalaringiz bo'ladi. Dasturimizni o'rganib, yaxshi natija olishgan obunachilarimiz juda ham ko'p. Sizlar ham o'rganib, bemalol yaxshi natija olsalaringiz bo'ladi. Har bir o'quvchini bilimidan kelib chiqqan holda alohida-alohida darslar o'tiladi.